ya avvalambor assalomu alaykum hurmatli obunachilar mana xudo xohlasa yana bitta katta zdanия ham tayyor bo'ldi bu зданияmiz mana xorilarimiz o'n ikki yarim metrlik bemalol shuncha katta yukni ko'tarib yuk turibdi xudo xohlasa talabga javob beriladi firmalarimiz mana ko'rib turganinglardek yigirma ikki metrga xudo xohlasa zdaniyamiz uzunligi sakson metr bo'ldi firmalarimizni oralari bir yarim metrdan qo'yilgan taglari shoti bo'lgan полный materialimiz konteyner mahsulotidan tayyor bo'lgan xudo xohlasa mana uzunligini ko'rib turibsizlar sakson metr bez ustun 22 ikki metr bez ustun qo'yib berildi buni xudo xohlasa 22 ikki metr yigirma olti metrgacha bemalol qo'ysa bo'laveradi bu firmamizdan taglari mana shoti bo'lib hamma anaqalari karobka bo'lgan stoyka zigzaklari kimga shunaqa shunaqa joyi bo'lsa kimdadir tomiga o'ylanib qanday materialdan yopsak bo'ladi deyayotgan akalarimizga shu pasтa nomerlarga uch yuz o'ttiz sakkiz o'n besh to'qson besh nomerlariga bemalol murojaat qilaverasizlar shu mehnatimizni qadrlab bitta lake bitta подписка bosib ketasizlar sizlardan boshqa insonlar ham ko'rish uchun bu bizga murojaat qilgan insonlar material olib kelib beray uni olib kelbera buni olib kelib beray deb o'ylanmaydi hamma narsasi o'zimizdan xudo xohlasa shu usta qorni baqish shu kelishilgan договорda pulni berish bo'ldi boshqa narsa so'ralmaydi xudo xohlasa qolgani bizni mehnatimiz keyin bundan boshqa qanday tom yopish xizmatlari bo'ladimi misol uyni tomi bo'ladimi mi? katta molxonalar chorvalar tomi bo'lsa unaqalar hammasi so'rta bo'ladimi issiqxona hammasi bu materialdan bo'ladi xudo xohlasa arzon narxlarda sizdan talab qilinadigan narsa bitta layk bitta подpiска keyin shu deb pastdagi nomerlarimizga murojaat qilish biz ishimiz полный polniй shu konteyner mahsulotidan sizlarga ham shu konteyner тавсия tavsiya qilamiz hammanglarga rahmat